Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hurmatli televizor Bu haftalik istiqlal xabarlari programmamizda ko'rishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Men Abdulloh Yalqon. Hurmatli televizor oldimdan bizning kanalga bu hafta huzuruna sunmoqchi bo'lgan xabarlarimizning asosiy mazmunini tunishtiramiz. Kanalda Qariqash noyisida Xitoy hukumat qo'rg'osi portlatildi mavzuli xabarimiz bo'ldi. 12-yanvar 28-kuni chorshanba vatanimizniki Xotanniki Qariqashda 4 hujumchininki bir avtomobil bilan Xitoy hukumat qo'rg'osida portlatish ilib bo'lganligidan iborat bu xabarimiz bo'ldi. Shundaq yana Sharq Turkistonliklar büyük bir Çinaridan ayrıldı mavzuli xabarimiz bo'ldi. Biz o'tgan hafta muddaqtinaga sunduk bu hafta xabarimizni. Haqiqatan Sharq Turkiston xalqi uchun büyük nayeti cho'ng bir qayg'uli kun bo'ldi 22-dekabr payshanba kuni ustoz Abdulhakimxon Maxsumajimdan ayrilgan bo'ldik. Bugungacha dunyoning har qaysi joylaridagi tashkilotlar, rahbarlar har xil faoliyatlar bilan ustozimizni xotirlamoqda. Shundaq yana Trump Xitoyni tanqidlik uchun maxsus savdo xizmatiga tayinladi qo'ydi mavzuli xabarimiz bo'ldi. Amerika prezidentlik saylovida g'alaba qilib, yaqinda vazifa topshirilish arifasida turgan Donald Trump o'zining eng yaqin savdo maslahatchisi Peter Navarroni yangi bir savdo kengashi qurib, buning bosh raisligiga tayinlagan. U bo'lsa Xitoyni eng qattiq ifodalar bilan ayblagan siyosatchi va maslahatchi. Bu va bundan boshqa xabarimizni tingladi bo'ldi. Diqqatinglar ekranimiz bo'lsin. Qariqash noyisida Xitoy hukumat qo'rg'osi portlatildi. Tangritaq to'rining xabar qilishicha 12-yanvar 28-kuni chorshanba tushdan keyin Sharq Turkistonning Qariqash noyisidagi Xitoy hukumat qo'rg'osiga 4 nafar Uyg'ur yosh bomba qachilangan mashina bilan bostirib kirib, portlatish hujumi elib borgan. Xitoy vaqada hujumchilar bo'lib 5 odamning o'lganligini va 3 odamning yaralanganligini xabar qildi. Tangritaq to'rining 12-yanvar 28-kuni chorshanba shu yer vaqti soat 22 da bergan xabarda bildirilishicha 28-dekabr chorshanba kuni soat 16 dan 50 minut o'tganda Sharq Turkistonning Qariqash noyisidagi Xitoy tajovuzchilarining nahiylik hukumat qo'rg'osiga 4 nafar Uyg'ur yosh bomba qachilangan mashina bilan bostirib kirib, mashinani portlatgan. Xitoy doiralari bu voqeada 1 odam o'lib, 3 odam yaralanganligini xabar qilgan. Hamda bostirib kirib mashinani portlatgan 4 nafar Uyg'urni naq maydonda etib tashlaganligini bildirdi. Xitoy doiralari bu vaqtda qisqalik xabar bergan bo'lib, portlatilgan bombani ularning o'zlari yasab olgan bomba ekanligini, vaziyatning hozir bir butun kontrol qilinganligini e'lon qildi. Ammo voqeaga munosabatli tafsilotlar, hujumchilarning salohiyati va ularning maqsad nishoni haqida hech qanday uchur berilmadi. Bu voqea Xitoy doiralari Chinchuangoni Sharq Turkistonga yo'tkab kelgandan buyon tajovuzchilar tarafidan e'lon qilingan tunji hujum qilish voqeasi bo'lib hisoblandi. Bu voqea yuz bergandan keyin Guardian gazeti, Kundalik telegraf gazeti, Al Jazeera qatorliq nufuzli xalqaro axborotlarda keng tarqaldi va Xitoyning rayondagi qattiqqo'l siyosati va yangi sekretar kelgandan buyongi e'lon qilingan tunji qitimli qonliq voqea ekanligi tilg'anib o'tildi. Va Xitoyning axborot shaklimasi va muxbirlarning rayonga erkin kirolmasligi sababli haqiqiy ahvoldan dunyoning xabardor bo'lolmayotganligi tilg'andi. Fransiya ovozi Xitoycha turbetining bu vaqtda bergan xabarda o'lgan odamning 5 ekanligi bildirilgan. Voqea yuz bergandan keyin Xitoy doiralari uchurni qattiq kontrol qilgan va nahiya tabasida amonlik tadbirlarini eng yuqori darajada kuchaytirgan. Xitoy doiralarining Sharq Turkistonga Tibetdan yo'tkab kelgan sekretari Chinchuango Sharq Turkistonga kelibla atalmish qolaylik punkt nomida ko'plab yangidan saqchixonlarni selish, Uyg'urlar bilan Xitoylarni majburiy tuqqan bo'lishga majburlash, Uyg'urlarning pasportlarini yig'ib olish, masjidlarni cheqib, barliq diniy faoliyatlarni cheklash qatorliq chekidan oshgan vahshiy siyosatlarni yurgizishga boshlagan edi. Sharq Turkistonliklar buyuk bir Chinaridan ayrildi. Muhojiratdagi butun Sharq Turkistonliklar orasida ilg'or islomiy fikrlari va qarindoshlarini birlashtirishdagi alohida iqtidori bilan ko'z ko'ringan yetakchi rahbar Sharq Turkiston davosida hech qanday shaxsiy manfaat ko'zlamasdan butun hayotini bu yo'lga bag'ishlagan Abdulhakim Maxsumajim taklimakoni 2016-yil 22-dekabr payshanba kuni tuyuqsiz Istanbulda vafot bo'ldi. Muhojiratdagi butun Sharq Turkistonliklar orasida ilg'or islomiy fikrlari va qarindoshlarini birlashtirishdagi alohida iqtidori bilan ko'z ko'ringan yetakchi rahbar Sharq Turkiston davosida hech qanday shaxsiy manfaat ko'zlamasdan butun hayotini bu yo'lga bag'ishlagan Abdulhakimxon Maxsumajim taklimakoni 2016-yil 22-dekabr payshanba kuni Istanbulda tuyuqsiz vafot bo'ldi. Sog'lom va zabardast kishi ekanligi hamma kishiga aniq bo'lgan diniy olim Maxsumajim payshanba tushdan burun soat 10:30 atrofida
tuyuqsiz hushidan ketgandan keyin İstanbul 7 kula ko'krak kasalliklari doktorxonasiga elib kelinib, barliq tibbiy choralar qo'llanilgan bo'lsa-mu, afsus baxtga qarshi ambulatoriyada hayotidan ayrildi. Abdulhakim Maqsumajimning vafoti Uyg'urlar hayotidagi cho'ng bir yo'qotish bo'lib, bu yo'qotish barliq Sharq Turkistonliklarni og'ir dard va cho'nqur qayg'uga soldi. Marhumning vafot bo'lganligi xabar tarqalgandan keyin dunyoning har qaysi taraflarida yashayotgan Sharq Turkistonliklar marhumning oilasiga, qarindoshlariga sabr tiladi va qayg'usini bildirdi. Sharq Turkiston ommaviy tashkilotlarining vakillari mo ijtimoiy aloqa vositalarida o'zlarining cho'nqur qayg'uga cho'mganligini bildirdi. İstanbuldagi Sharq Turkiston ma'rifat va hamkorlik jamiyatini Sharq Turkiston ulamolar birligi deganga o'xshash bir qancha vaqfa va muhim ommaviy tashkilotlarning qurilishida asosli rol o'ynagan qobiliyatli rahbar Abdulhakimxon Maqsumajimning hayotining eng unumli bo'lgan 54 yoshida vafot bo'lganligi har qaysi Sharq Turkiston jamiyatlari uchun tarixiy bir yo'qotish bo'lish bilan birga ulug'vor da'vo sepidagi nurliq bir yulduzning vaqtsiz o'chishi, yo'q bo'lishi bo'lib hisoblandi. Merhum ustoz Abdulhakim Maqsumajim kim? Abdulhakimxon Maqsumajim 1962 yili 4-oyning 15-kuni Qashqar viloyatining Qog'iliq noyasida dunyoga kelgan. Boshlang'ich va to'liqsiz o'tir maktablarini yurti Qog'iliqda tamomlagandan keyin 1980-yildagi diniy ta'lim tarbiya kuchaygan davrlarda Qog'iliq bilan qo'shni bo'lgan Xotan viloyatining Gumi noyasida islomiy ta'lim tarbiya olgan. 1984-yildan 90-yillarda Sharq Turkistonlik mashhur olim Abdulhakimxon Maqsumajimning Qog'iliqda ochgan madrasasida islomiy bilimlarni tamomlab, Maqsum degan unvon bilan ijozatnomaga erishgan. Abdulhakimxon Maqsum Taklimakan marhum ustozi Abdulhakim Maqsumajimning talabi bilan 1986-yili Qog'iliq va boshqa rayonlarda Uyg'ur yoshlarini milliy va ma'naviy jihatlardan eng muhim bo'lgan ta'lim tarbiya bilan tarbiyalashni boshlagan. 1990-yilgacha ko'plagan madras va masjidlarda diniy tabliğ ahkomlar bilan shug'ullanib, Sharq Turkiston xalqining uyg'onishi uchun zo'r to'hfalarni qo'shgan edi. 1990-yildan 92-yilgacha Sharq Turkistonda rivojlantirilgan o'quv-o'qitish faoliyatlari bilan ikkinchi Abdulhakimxon Maqsumajim deb tunilgan Abdulhakim Maqsum Taklimakan Qog'iliqdagi o'ziga tava bo'lgan 30 mo atrofidagi bog' va uyini madras qilib, Sharq Turkistonning har qaysi taraflaridan kelgan yuzlagan millat va din suyar yoshlarga Türk islom madaniyatini va o'z kimligini qandoq saqlab qolish to'g'risida islomiy darslarni berib kelgan. Bu ahvoldan xabar topgan Xitoy tajovuzchi kuchlari 1992-yili 9-oyning 30-kuni madrasani majburiy taqab, Abdulhakimxon Maqsumajim Taklimakanni 5 yil qamoqqa olgan. Nurg'unlagan iqtisodlar sarf qilinish natijasida 5 yillik kesim qarori 4 yilga qisqartirilib, 1996-yili turmadan chiqqan Abdulhakimxon Maqsumajim Taklimakan bir mezgil Sharq Turkistonning boshqa shaharlarida yana o'zining ish faoliyatlarini davomlashtirgan. Hamda Xitoy tajovuzchilarining har turli besim va cheklamalari va tahdidlarining o'zi elib berayotgan bu diniy ta'lim tarbiyani tamoman yo'q qilishga harakat qilayotganligini tushunib yetgandan keyin 96-yili Misrga hijrat qilib chiqqan. Misrga yetib kelgandan keyin Misrdagi qadimiy ma'rifat bo'shliklaridan biri bo'lgan Al-Azhar universitetiga kirib, maktabni yuqori ma'lumot bilan tamomlagandan keyin 2005-yili Turkiyaga kelib Istanbulda yashab kelmoqda edi. Istanbulga kelgandan keyin 2006-yili Sharq Turkiston ma'rifat hamkorlik jamiyatini qurib chiqqan va hayotining oxirigacha bu jamiyatning bosh naziri bo'lib yetaklab kelgan. Abdulhakimxon Maqsumajim Taklimakan 2015-yili qurilgan Dunyo Sharq Turkiston ulamolar birligining qurilishiga asos solgan edi. Undan boshqa Istanbuldagi har qaysi Sharq Turkiston jamiyatlarini o'quv-o'qitish, madaniyat va ijtimoiy hamkorlikni asos qilgan holda birlashma faoliyat va harakatlarni maydonga keltirgan. Bilim saviyasi, qobiliyati va o'zini to'xtatgan axloqi har tabaqadagi odamlar bilan o'z loyiqida fikr almashtirishdan iborat alohida talanti bilan ulgulik bir shaxs bo'lib, har jihatdan utuq qozongan layoqatlik rahbar edi. Merhumning jinozanomasi 23-dekabr juma kuni Istanbul Zaytunburnu Amina Inanch Vaqfi masjidida juma namozidan keyin o'qildi va Zaytunburnudagi Kozlu mozorligida yerligiga qo'yildi. Merhumga Allohdan rahmat va mag'firat, oilasi va qarindoshlariga sabr va chidam, barliq Sharq Turkistonliklarga xotirjamlik tilaymiz. Merhumning ruhi shod, makoni jannat bo'lsin. Sharq Turkistonda haroq ichmaslikmi diniy asabiylik.
2014 yıldan başlap Şarkı Türkistan'daki zulümler ve o yerde yürgütüvatkan insan aklından halkıgan siyaset çeklemeler kündün günüge küçüyüp berbatkan bolup, bu çeklemeler hatta insanların akalli hukuku bolgan kiyiniş ve yemek içmek, itiqat ve fikir kılışlarıgacha kontrol kılış derecesiga berip yetdi. 2014 yıldan başlap Şarkı Türkistan'daki zulümler ve o yerde elip berilayotgan insan aklından halkıgan siyaset çeklemeler kündün günüge küçüyüp berbatkan bolup, bu çeklemeler hatta insanların akalli hukuku bolgan kiyiniş ve yemek içmek, itiqat ve fikir kılışlarıgacha kontrol kılış derecesiga berip yetmekte. Yaqında Şarkı Türkistan'ın Aksu vilayeti Bay nahiyesi Qizil Yeza kent merkezidagi bir oshxonaning suratga tortib olingan viviskasi oshkora bo'lgan bo'lib, bu oshxonaning viviskasiga yozilgan xatlardan Sharqi Turkistondagi zulm va cheklamalarning qanchalik darajada ig'irligi yana bir qatim o'tirg'a chiqdi. Bu viviskaning ustiga cho'ng qilib, madaniy yemak-ichmak barpo qilib, diniy asabiylikni to'sayli degan xat Uyg'urcha va Xitoycha ikki xil yoziqda yozilgan. Ostiga kichik qilib, yemaklik dori nazorat qilib boshqarish idorasi askartidi. G'ayri kiyinish man'iy qilindi. Ommaviy so'rinda namoz o'qish man'iy qilindi. Tijorat so'rinda haroq ichishni cheklash va haroq ichishni cheklaydigan belgilarni o'rnatish man'iy qilindi deb yozilgan. Buningdan ko'rib bo'ldiki, o'zundan beri bir qism davlat va tashkilotlarning gumon bilan qarayotgan Sharqi Turkistondagi Xitoy tajovuzchilarining insoniy dafsandichiliklari, assimilyatsiya va irqiy qirg'inchiliklari, milliy va diniy an'ana, madaniyatlarga qarata elib berayotgan vahshiy buzg'unchiliklarning bu darajada inson tasavvuridan halqigan holatdagi bir real mavjudlikning kichikina bir ko'rinishi ekanligini tushuntirib berdi. Sharqi Turkistondagi musulmonlarning tijorat o'rinlari, yo'l bo'ylari, ish o'rinlari, yezi maydonlar, hatto shaxslarning o'z uylarida namoz va diniy ibodatlarni elib berishning cheklanishi, bu ibodatlar elib beriladigan masjidlarning chiqib tashlanishi, milliy tus olgan kiyim-kechak va ko'rinishlarning asabiylik nomida qattiq cheklanishlari Xitoy doiralarining Sharqi Turkiston xalqini bir butun dinsizlashtirish va xitoylashtirishdan iborat razil maqsadini tez kunda ishga oshirish uchun barliq razil imkoniyatlarni sarf qilayotganligini ko'rsatib bermoqda. Erkin Osiyo radiosining 26 dekabr kunidagi xabarda bildirishicha, Xitoy doiralarining Sharqi Turkistonda tuzib chiqqan asabiylikning 75 xil alomati nomli qo'llanmada tuyuqsiz haroq tamaki iste'mol qilmaslikning diniy asabiylikning alomati ekanligi tilga olingan. Xabar deyilishicha, Yangisarning Lop yesida bultur tutqun qilinib 7 yil kesilgan Abdumajid Mamatning faqat haroq tamaki iste'mol qilishni tashlaganligi va 5 nafar do'stiga namoz oyatlarini o'rgatganligi uchun Xitoy tajovuzchilari tomonidan qamoqqa hukm qilinganligi bildirilgan. Ustoz Abdulhakimxon Maqsumajim xotirlandi. 24 dekabr kuni Dünya Uyg'ur Qurultiyi Germaniyaning Myunxen shahridagi bosh shtabida 22 dekabr Istanbulda vafot bo'lgan Sharqi Turkistonliklarning diniy ustozi va yetakchisi Abdulhakimxon Maqsumajimning hayot faoliyatlari uyushtirilgan kollektiv faoliyat uyushtirdi. 24 dekabr kuni Dünya Uyg'ur Qurultiyi Germaniyaning Myunxen shahridagi bosh shtabida 22 dekabr Istanbulda vafot bo'lgan Sharqi Turkistonliklarning diniy ustozi va yetakchisi Abdulhakimxon Maqsumajimning hayot faoliyatlari tunishtirilgan kollektiv faoliyat uyushtirdi. Faoliyatda marhum ustozning ruhiga atab Qur'on tilovat qilindi va ustozning Sharqi Turkiston xalqi uchun qo'shgan to'kpisi va bu yo'ldagi fidokorligi aslab o'tildi. Faoliyatga Dünya Uyg'ur Qurultiyi, Yevropa Sharqi Turkiston birligi va Ilhom To'xti guruhining rahbarlari hamda Germaniyadagi bir qism o'limalar va Uyg'urlar qatnashdi. Faoliyatda diniy o'lima Abdujalil Qarahojim, marhum ustoz Abdulhakimxon Maqsumajim to'g'risida to'xtalib, marhumning davrimizdagi Uyg'urlar ichidan yetishib chiqqan mashhur diniy o'limalarning biri ekanligini tilga olib o'tdi. Anvarjon apandimiz so'z qilib, o'zining marhumga bo'lgan hurmatining yuqori ekanligini aytdi hamda millat uchun qilgan xizmatlarga yuqori baho berdi. Unda boshqa Dünya Uyg'ur Qurultiyining muavin raisi Farhod Muhammadi va Yevropa Sharqi Turkiston birligi tashkilotining raisi Asqarjon apandimiz so'z qilib, ustozning qisqagina hayotida qilgan utuqli xizmatlarini aslab o'tish bilan birga diniy zotlar bilan ziyolilar orasini yaqinlashtirib, ularni bir araga keltirishda ko'rsatgan xizmatlarini maqtadi hamda ustoz bilan bo'lgan necha qitimliq uchrashishlarni aslab o'zlarining cho'nqur qayg'uga cho'mganligini bildirishdi. Marhum ustozning sabdoshlari, shogirdlari va har tabaqadagi siyosiy arboblarning qatnashishi bilan o'tkazilgan bu faoliyat 2 soatdan ortiq davomlashgan bo'lib, ustozning esil fazilati, yuqori bilim saviyasi va ulgulik ish izlari aslinib, faoliyatga qatnashuvchilarning ustozga bo'lgan cho'nqur hurmati, qayg'usi bildirilgan. Yig'in oxirida ustozning ruhiga atab xayrlik duo qilindi. Yana bir tarafdan Dünya Uyg'ur Qurultiyining bosh kotibi Dulqin Aysa Turkiyadagi Sharq Turkiston ma'rifa hamkorlik jamiyatining qurg'uvchisi marhum diniy olim Abdulhakimxon Maqsumajim vafotining
Uyg'ur xalqi uchun cho'ng yo'qotish bo'lganligini bildirdi va uning muhojiratdagi Uyg'ur ma'arifini gullantirishga ko'rsatgan fidokorligi ustida to'xtaldi. Dulqin Aysa marhum diniy olim Abdulakimxon Maqsumajimning Xitoy zulmidan qochib, o'z vatanidan ayrilib, Sharqiy Janubiy Osiyo ellari orqali ming bir mushaqqatlar bilan Turkiyaga kelgan Uyg'ur yoshlariga ma'naviy jihatdan ko'p ta'lim berganligini alohida ta'kidladi. Xitoyning maqsadi musulmonlarni yo'q qilish. Indoneziyaning poytaxti Jakartada chiqadigan Jakarta Pochta gazeti kommunist Xitoy tajovuzchilarining Sharq Turkistonda elib berayotgan musulmon Uyg'urlarni millat nuqtasidan terrorlik jinoyati bilan qaralayotganligi to'g'risida xabar berdi. Quyuq islomiy puroqqa ega bo'lgan Indoneziyaning poytaxti Jakartada chiqadigan Jakarta Pochta gazeti kommunist Xitoy tajovuzchilarining Sharq Turkistonda elib berayotgan musulmon Uyg'urlarni millat nuqtasidan terrorlik jinoyati bilan qaralayotganligi to'g'risida xabar berdi. Erkin Asiya radiosining bergan xabariga qaraganda 22 dekabr kuni Amerikaning yangi Amerika bexatarligi nomidagi bir aqllar ambirining strategiya tadqiqotchisi Parlik Mayer bir maqola e'lon qilgan bo'lib, maqolada kommunist Xitoyning Sharq Turkistonda yashaydigan musulmon Uyg'urlarni birdek terrorist nomi ostida qaralashga harakat qilib kelayotganligi va Indoneziyani ogohlantirib, bu terroristlar Indoneziya uchun bir tahdiddir deb, Indoneziyaga Uyg'urlarni yomon ko'rsatishga urinayotganligini bildirdi. Maqolada Xitoyning Uyg'urlarga qattiq besim siyosati yurgizayotganligi, bunday qilishning asosiy maqsadi bo'lsa, o'zlarining Uyg'urlarga qarata elib berayotgan tajovuz, zulm, assimilyatsiya, diniy va irqiy qatliamlarni xalqaro jamiyatga haqli qilib ko'rsatish. Shundaqla diniy jihatdan qarindosh bo'lgan Indoneziya xalqining Uyg'urlarga bo'lgan qiziqishi va qo'llashini yo'q qilishdan iborat ekanligini bildirdi. Maqolada yana 220 million nufusining mutlaq ko'p qismining musulmonlardan tashkil topgan Indoneziya Xitoyning butunlay yo'q qilishni maqsad qilgan Sharq Turkistondagi musulmon Uyg'ur qarindoshlarining diniy, insoniy haq-huquqlarining oyoq osti qilinganligini va o'zlarining shafqatsizlarga bostirilayotganligini bildirganligini va bu haqda ko'plagan ma'lumotlarga ega ekanligini, shundaqdimi Indoneziya doiralarining xalqaro terrorizm bilan bo'lgan kurashlari va bu to'g'ridagi bexatarlikni ko'zda tutib, kommunist Xitoy bilan hamkorlik elib berishga bo'lgan hirismanligining bir reallik ekanligini, o'tgan oylarda Indoneziya doiralari bu davlatda faoliyat elib borgan ba'zi qurolli radikal kuchlarga qarshi elib borgan harakat jarayonida tutilgan va bu munosabat bilan terrorchilarga yordamda bo'ldi degan jinoyat bilan ayblanib, 6 yillik kesim e'lon qilingan 6 musulmon Uyg'urning o'zlariga topshirib berilishi to'g'risidagi talablarini rad qilganligi ma'lum deyilgan. Turkiya axborot vositalari Abdulakimxon Maqsumning vafoti haqida tafsiliy xabar berdi. Turkiyadagi nufuzli axborot o'rinlaridan biri bo'lgan Yangi Akit gazeti Sharq Turkistonliklarning diniy ustozi va peshvosi, shuningdek siyosiy yetakchisi bo'lgan Abdulakimxon Maqsumajimning vafoti va jinoza namozi to'g'risida tafsiliy xabar berdi. Turkiyadagi nufuzli axborot o'rinlaridan biri bo'lgan Yangi Akit Sharq Turkistonliklarning diniy ustozi va peshvosi, shuningdek siyosiy yetakchisi bo'lgan Abdulakimxon Maqsumajimning vafoti va jinoza namozi to'g'risida tafsiliy xabar berdi. Xabarning tafsiloti tuvanligicha. Uyg'urlarning hozirgi davr diniy va siyosiy yetakchisi faxrlik ustoz Abdulakimxon Maqsumajim 22 dekabr kuni tuyuqsiz vafot bo'lgandan keyin 23 dekabr juma kuni juma namozidan keyin Istanbul Amina Inanç jamisida namozi tushirildi va Topkapidagi Kozlu qabristonligida yerligiga qo'yildi. Ustoz Maqsumajimning jinoza namoziga Turkiya bosh ministr maslahatchisi Ömer Faruk Korkmaz, sobiq parlament a'zosi professor doktor Jalal Arbay, İstanbul Zeytinburnu Belediye Başlığı Murat Aydın, sobiq muavin boshliq İlyas Saka, Dünya Uyghur Qurultayı muavin raisi Seyit Tümtürk, doktor Erkin Akrem, Erkin Ahmet, Sharq Turkiston Ma'arif Hamkorlik Jamiyati raisi Hidoyatullah O'g'izxon, Yaponiya Uyg'ur Birligi raisi Turmuhammad Hashim, Shvetsiya Uyg'ur Ma'arif Jamiyati raisi Abdullah Ko'kyar va yordamchisi Ahmad Tursun, Norvegiya Uyg'ur Islom madaniyat markazi rahbari Turg'unjon Maqsud, Qozog'iston Almata Uyg'ur madaniyat markazi raisi Shirali Gayitov, Saudiya Arabistondan Uyg'ur diniy ziyolisi Sirajiddin Azizi, undan boshqa Germaniya, Saudiya Arabiston va boshqa davlatlardan shundaqla Turkiyaning Anqara Qaysaridan kelgan hamda Istanbuldagi Uyg'urlar, turk dunyosi va puhraviy tashkilotlar va ularning vakillari, axborot media o'rinlari va keng jamoatlardan bo'lib, taxminan 2000 da kishi qatnashdi. Marhum Maqsumajimning jinoza namozi o'zining varisi bo'lgan o'g'li Abdusalom Taklimakani tomonidan tushirildi. O'g'li Abdusalom Taklimakan jamoatdan marhum dadasidan rozi bo'lishini talab qilish bilan birga, dadasining da'vo haqlari bo'lsa o'zining kepil ekanligini bildirdi. Orqadan Sharq Turkiston Ma'arif va Hamkorlik Jamiyati raisi Hidoyatullah O'g'izxon Maqsumajimning hayoti haqida so'z qilib, bugun biz bu yerda pishib yetilgan qobiliyatli bir rahbarimizdan ayrildik.
Mərhum Şərq Türkistonliklarning birlik, barobarligi uchun butun hayotini sarf qilgan edi. Alloh bu ustozdan rozi bo'lsin. Biz bundan keyin tajovuz ostidagi yurtimiz va mazlum xalqimizni qutuldirish yo'lidagi kurashlarimizda va bundan keyingi ish faoliyatlarimizda bu ustozning va ustozdan burunqi buyuklarimizning, peshvolarimizning yo'lida mengib, xizmatlarimizda fikrlariga rioya qilgan asosda uzluksiz olg'a bosimiz deb ifoda bildirdi. Undan keyin sobiq Turkiya parlament a'zosi Jalol Arbayning ta'sirli duosidan keyin takbir sadolari ichida jinoza qo'lma-qo'l ko'tarilib, ma'lum yergacha elib berilgandan keyin meyit mashinasiga selinib, qabristonlikqa elib berildi. Xalqaro Türk dunyosi o'smirlarining kashfiyot va madaniyat musobaqasiga Mujohid Qashqarlimi qatnashdi. 24-dekabrdan 25-dekabrgacha Turkiyaning Şanlı Urfa shahrida boshlang'ich va to'liqsiz o'rta maktab o'quvchilarining Xalqaro Türk dunyosi 3-navbatlik ilm-fan kashfiyot va madaniyat festivali o'tkazildi. Bu faoliyatga Turkiyadagi Sharq Turkiston o'smirlarining faxri Mujohid Qashqarlining 4 tarafidan kun nuri tushadigan aylanma uy loyihasi oldingi 100 loyiha qatoridan o'rin oldi. 24-dekabrdan 25-dekabrgacha Turkiyaning Şanlı Urfa shahrida boshlang'ich va to'liqsiz o'rta maktab o'quvchilarining Xalqaro Turk dunyosi 3-navbatlik ilm-fan, kashfiyot va madaniyat festivali o'tkazildi. Bu faoliyatga 18 davlat va Turkiyaning har qaysi joylaridan 1200 kashfiyot loyihasi qatnashtirilgan bo'lib, buning ichida Turkiyadagi Sharq Turkiston o'smirlarining faxri Mujohid Qashqarlining 4 tarafidan kun nuri tushadigan aylanma uy loyihasi oldingi 100 loyiha qatoridan o'rin oldi. Faoliyatda Mujohid Qashqarli o'zining kashfiyoti bo'lgan loyihani ko'rsatib qolmasdan, balki yana ko'p sondagi faoliyat qatnashuvchilariga Sharq Turkiston masalasini anglatdi. Bu faoliyat Turkiya Ma'rif Ministrligi, Şanlı Urfa Valilik Mahkamasi, Türk Dunyosi Fondi Jamiyati va Şanlı Urfa hukumatining hamkorligida o'tkazilgan bo'lib, faoliyatga Turkiya Ma'rif Ministrligining muavin ministri Orxan Erdem, Şanlı Urfa valisi Güngör Azim Tuna, parlament a'zosi Halil O'zjan va shaharlik hukumat rahbarlari shundaqla har qaysi davlatlardan kelgan yosh o'smirlar qatnashdi. Faoliyatda Mujohid Qashqarli o'z loyihasini ko'rgazma qilgan bo'limni Turkiya Ma'rif Ministrligining muavin ministri Orxan Erdem, Şanlı Urfa valisi Güngör Azim Tuna va shuningdek boshqa davlatning munosabatlik arboblari ayrim kelib ziyorat qildi va Mujohid Qashqarlining loyihasiga yuqori baho berdi. Mujohid Qashqarli Orxan Erdem va Güngör Azim Tuna apandiga Uyg'ur do'ppisi taqdim qildi. 25-dekabr kuni faoliyatning yepilish va mukofotlash marosimida Mujohid Qashqarli Turkiyaning mashhur shoiri Mehmet Akif Ersoyning xalqni umidsiz bo'lmaslikka chaqirgan she'rini yangroq ovozi bilan deklamatsiya qilib, zal ichini hayajonga cho'mdirdi. Oldingi yili Turkiya Ma'rif Ministrligi va Eskishahar Valilik Mahkamasi tomonidan o'tkazilgan ikkinchi qatimliq musobaqada Mujohid Qashqarlining keraksiz moddalardan energiya ishlab chiqarish loyihasi baholag'uvchilar hay'ati mukofotiga erishib, dastlabki eng ilg'or 10 loyiha orasidan o'rin olgan edi. Trump Xitoyni tanqidlovchini maxsus savdo xizmatiga qo'ydi. Amerikaning yangidan prezidentligiga saylanib, huquq topshirilish oldida turayotgan yangi prezidenti Donald Trump yangidan savdo kengashi tuzib, o'zining eng yaqin iqtisodiy maslahatchisi Peter Navarroni bosh rais qilib tayinladi. Navarro bo'lsa, Xitoyni eng qattiq ishbodlar bilan tanqidlashda to'nilgan siyosatchi va iqtisodiy maslahatchi. Amerika ovozining 27-dekabr bergan xabarda ma'lum bo'lishicha, Amerikaning yangidan prezidentlikka saylanib, huquq topshirilish oldida turayotgan yangi prezidenti Donald Trump yangidan savdo kengashi tuzib, o'zining yaqin iqtisodiy maslahatchisi Peter Navarroni uningga bosh rais qilib tayinladi. Navarro bo'lsa, Xitoyni eng qattiq ishbodlar bilan tanqidlashda to'nilgan siyosatchi va iqtisodiy maslahatchi. Savdo kengashiga rais qilib tayinlangan Navarro Amerikaliklarga Xitoyning har qanday mahsulotini sotib olmaslik to'g'risida murojaat qilgan bo'lib, uning Xitoydan o'lim degan hujjatlik filmida u bu davlat bilan elib berayotgan har qanday ish faoliyatlarimizda biz faqat ziyonli ko'ryapmiz deganlarni tilga olgan. Xitoy Tashqi ishlar ministrligidan Hua Chunying buningga qarata darhol inkos bildirib, munosabatlarimizning muqim va ravon davomlashishi biz uchun hammadan muhim. Savdo tijorat faqat ikki davlatning emas, balki butun dunyoning bayoshatligini kapolatga ega qiladigan omil deb bayonot e'lon qildi. Shuningdek keyin mashhur tahlilchi Garri Kaziyans Trumpga va Navarroga baho berib, Trump bu masalada hargizmi oldiroqsonlik qilmadi, balki u nihoyatda cho'nqur o'ylab va tekshirib, ondan qaror chiqardi. Navarro bo'lsa, Amerika-Xitoy munosabatlaridagi strategiya, iqtisodiy va harbiy munosabatlarni nihoyatda yaxshi tushunadigan kishi.
U bu haqda Trumpga maxsus maslahat berib va yo'l ko'rsatib tura oladi degan. Trump saylamning oldi keyinda Xitoyni ko'p qitim qattiq iboralar bilan tanqidlab kelgan edi. Suriyadagi har qaysi taraflar urush to'xtatish kelishimi imzoladi. Turkiya Suriya miqyosida urush to'xtatish kelishimining 29-oktyabr kechidan tartib ijro qilinishga boshlanganligini jakarladi. Turkiya Ovoz radiosi xabarida bildirilishicha, Turkiya Tashqi ishlar ministrligi bayonot berib, Suriyada to'qnashayotgan taraflar 30 dekabr soat 24 dan boshlab davlat miqyosida urush to'xtatish bo'yicha birdaklik hosil qildi dedi. Bayonotda Suriyada hosil qilingan urush to'xtatish kelishimi to'g'risida Birlashgan Millatlar Tashkiloti Xavfsizlik kengashi tomonidan terrorlik tashkiloti deb qabul qilinayotgan guruhlar bu kelishimning sirtidir. Bu kelishimni Turkiya bilan Rossiya Federatsiyasi kapolatchi sifatida bilan qo'llamoqda degan iboralarga o'rin berildi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin Suriya hukumati bilan o'qituvchilarning urush to'xtatish kelishimi imzolaganligini e'lon qildi. Tashqi ishlar ministri Sergey Lavrov va mudofaa ministri Sergey Shoygu bilan ko'rishgan Putin Damashq hokimiyati bilan o'qituvchilar orasida 3 hujjatning imzolanganligini eskartgan holda, birinchi hujjat Suriya zaminlarida urush to'xtatish bilan munosabatlik. Ikkinchi hujjat urush to'xtatish belgilamasining ijro qilinishiga aloqador tadbirlar bilan munosabatlik. Uchinchi hujjat bo'lsa, Suriya masalasiga chora tepish uchun tinchlik suhbatlarini boshlashga munosabatlik bir bayonotdan iborat dedi. Hürmetli televizyon köşkler, bugün Şarkı Türkistan Ma'rife Hemkarlık Cemiyeti'ninki ayallar bölümü Şarkı Türkistanlık Mehriban Kız Anılar Grupu'nunki uğurlaştırıcı bilen İstanbul'un Zeytinburnu rayonunda Ulu Camii'ninki yan karşı tarafında bir hayırlık yermenkisi bugün başlandı. Bizge kelgen malumatlarda bir haftagacha devam kıldığanlığı bildiriliyatını. Bu yermenkini uğurlaştırgan hanım kızlarımız İstanbul'daki barlık hemşehrilerimizi, kıyırdaşlarımızı bu yermenkiye kelip bu yerde öz hassini qo'shishini ümit kıldığanlığını bildirdi. Bu yermenkiden setilgan hayırlık setiş faaliyetlerinde toplangan, cemlengen, iqtisatlanan mesela İstanbul'daki şu yetim, tul, muhtaç şundak ailelerge taksim kılınış üçün şulağa bir yardımda buluş üçün uğurlaştırılan bir hayırlık setiş faaliyeti. Bununla kıyırdaşlarımızdaki imkaniyeti, Erbeğen kıyırdaşlarındaki kep katnış berişini ümit kıldığanlığını bildirdi. Bizning bu kermas işimizdeki maksadımız yani biz bu uqtirishlarda deganimizga o'xshash yetim ve tullarning foydasi uchun yani ularga yordam uchun açtık. İnşallah bu bir başlangıç. Köpünç qarindoshlarning xabari bor zaten biz yetimlarning xizmatini qilib 3 yildan ortiq bo'ldi. Endi bu kermas achish orqali bir tarafdan shularga yordam qilish, chunki mamlakatimizdan hozir hijrat qilib chiqayotgan yoki burun chiqayotgan qarindoshlarimiz haqiqatan bek yo'q. Hamda urush yoki boshqa sabablardan Xitoy turmalarida qolganlik sababidan nurg'un qarindoshlarimiz erlari yo'q, bolalar yetim, mesela iqtisodiy jihatdan qiyinchilik qilgan, ham ma'naviy jihatdan qiynalgan ishlar bo'ldi. Biz hamda qo'limizdan kelishcha yani hamma ehtiyojlarini qamdayolmasakmi qo'limizdan kelishcha shularga yordam qilish bilan birga buni bir yaxshi bir boshlang'ich deb lekin bu haqda o'ylanayotgan xizmat qilayotgan qarindoshlarimizga xizmat qilmoqchi bo'lgan qarindoshlarimizga bir tashviqot boshlamchilik roli bo'lsin deb bu kermasni o'rinlashtirdik. Dünyadaki Uygur qarindoshlarımıza, Müslüman, Müslüme erlerge, ayallarga ornumuzdan destur kitayli, özümüzün işini özümüz kılaylı, özümüzün küçük özümüz tayinaylı, birleşeyli, bile hemkarlaşaylı, birlik bir maksatta muş işlerini vücudga çıkaylı, yetim balalarımız özümüz sahip çıkaylı, tul ayallarımız özümüz sahip çıkaylı. Bu yardımlarımızın inşallah yetim balalarımız var, tul ayalla ve ihtiyacı olan bütün Uygur qarindoshlarımızga inşallah yetkizishga tirishimiz. Hürmetli televizyon köşkler, şuna qilib bu haftalık istiqlal haberleri programımız bu yerda ahırlaştı. İkiler qatımqı programımızı görüşkice sizlerden Cenab-ı Allah tapşırmaz. Şuna qilib program ahırda ekran arqısındaki barlıq xizmətdaşlarımıza köptün köp rahmet etimen. Assalamu alaikum ve rahmetullahi taala ve barakatuhu.